Gulzor rezidensiya 60 kvadratli ikki xona евроремонт uyimiz sotuvga chiqdi. Обзор larni bitta qilib ko'rsatamiz. Дом imizni oldi, двор larimiz keng. Bolajonlarimiz o'ynashga детский площадка larimiz katta. Дом imiz закрытый двор. Mashina qo'yishga парковка larimiz bemalol. 42-дом da 4-etajda joylashgan uyimizni обзор larini bitta qilib ko'rsatamiz. Uyimizga podyezddan kirib kelish eshigimiz to'g'rida санузел imiz joylashgan. Bu yoqda ayollarimizni sevimli xonasi, кухня miz. Keyingi xonamiz ota-onalarimiz uchun спальный. Sifatli jihozlar bilan to'ldirib qo'yganmiz uyimizni. Umumiy maydoni 60 kvadrat. Ikki xona uyimiz. Navbatdagi xonamiz zalimiz. O'zini kichkina terrasalari bilan. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 71 ming dollar.